Rozi bo'ling qizingizdan, bo'ldim katta yurib isingizdan. Men ketarman ko'zimda yosh, uyingizdan dadajon, uyingizdan. Oq libosda ketar bo'ldim dadajon, yor yor yangrar bugun uyda dadajon. O'zga uyga kelin bo'lib ketar bo'ldim, siz yig'lamang men yig'lasam dadajon. Bilsam endi dadam, sizday mehr berolmaydi butun bu keng olam. Ammo asrar bergan duoyingiz har dam. Dadajonim, mehribonim.